Ruslanbek. Xush kelibsiz yangigina videoyimga. Oh, shit! Hozir oldimda hech kim yo'q. Aladimi birov bor? Ismi Jamila. Nega chaqiryapti ekan? Bugun eski narsalarimni bitta narsaga beraman, bitta qishloqiga. Uy kichkinagina qishloqiga. Eskirib qolgan narsalar. Mana suyaklarni kerak menga, itga beraman. It bachchaga. Mana shularni beraman. Kerak emas narsalarni. Hozir telefon qilib kerak. Nega telefon? Hazır. Yerga telefon qilay. Assalomu alaykum jonim per. Ha. Ana u eskirib qolgan narsalarni kichkina uyda qishloqlar bor-ku, shunga beryapman. Uni sendan ham bor u. Sendan ham boy ular. Qanday mendan boy bo'lar? Men pullarim ko'p-ku undan. Uniga uyni tagini ko'r, bilasan. Uyni tagini? Mayli, mayli. Uyni tagini. Mayli. Ko'ramiz. Qilcham o'g'ri. Har ehtimolga qarshi. Qilicham. Bitta Munamida. Ha, shu. Uy tagida nima bor? Hozir ko'ramiz. Alaytgan bo'lsa kerak, mer. Ko'ramiz. Nima bor? Mer. Assalomu alaykum jonim per. Ha. Uy tagida hech narsa yo'q-ku, oxirigacha ko'ra bilasan. Ya, mendan boy ekan ham bu. Yo'q, bilad. Yo'q. Mendan boy ekan chindan ham. Mendan ham boy ekan ular. Mayli, demak, biror narsasiga. Mendan ham boy ekan. Mendan ham boy ekan ular. Hayron qoldim. Yana bironta ko'raychi. Bu necha mingga sotilar ekan? Sotilmay. Assalomu alaykum jonim per. Ha, boshqalarda ham bormi? Ha, bor. Ana. Ha, bor. Ha, mayli. Ana boshqalarni ko'rayotganim. Qani, mana shumi? Qani, chiqmay-ku. Qani ko'rayotgan. Qani yo'q-ku. Ana yo'q-ku. Ha, shuni. Yo'q. Buna nima? Olmos. Yo'q, chindan boy ekan mendan. Yo'q. Chindan mendan ham boy ekan. Bironat olmas emas bu tilla. Tilla? Olmos yo'q bunda. Bolalar meni bilmaydi deb o'ylamanglar. Men garang deb o'ylamanglar. Men Minecraftda unchalik bilmayman. Yana bormi? Laval uyning tagi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum janob per. Ha. Yana bormi? Ha. Ha, bitta qoldi. Ha, qaysi? Eshigi bor. Eshigi bor. Tushunmadim. Nima deyman? Shumi deyman, eshigi bor. Mana. Birov qani ko'raylik. Qani. Qani? Yo'q, mendan Zumrad. Mendan ham boy ekan. Zumrad. Bolalar zo'r ekan. Mendan ham boy ekan chindan ham. Zumrad. Deyman. O'g'ri emasman. Yana bormi? Bilmasam yo'q ya. Qo'yag'im chiqib turibdi o'zi. Dongimga yana bir marta qarang, baynanasi turibdi. Nima narsa desalaring, bayna borki, esimdan chiqarib qo'ydilar bayna narsa. Farqi bilmay u narsa nima? Bilaman men. Nima? Uyim tomida. Uni de. O'xshaydi-ku. Emas. Bitta narsa bor edi, hozir ko'rsataman. Tararararam. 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 Siz deysizmi? Qani nima? Kitob bor ekan. Kitobga kiramiz hozir. Bu men yashil odamman. Men seni uyingni tomidan uy qurdim. Yashil odam quribdi. Ey. Demak, mana shu narsalar bor ekan. Bu joy ko'rmagan ekan bu joy. O'qib bilmasangni. Qani, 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 Aylanib chiqarkanmiz bu yerdan. Yana aylanib chiqarkan. Ko'rding, aylanib chiqish tiklanuvchi. Lekin nimaga ular mendan pul so'rayapti, aynan qishloqlar? Menga kerak emas bu narsa. Bu ham kerak emas. Bu ham kerak. Qanchadan kerak emas, chunki bolalar. Bo'p.